25 000. 25 000. Bir xil toz. Nechi pul bo'pti yong'oq? Bilmaymiz, 17 000, 18 000 so'rashyapti. 17 000, 18 000, kam bo'lmaydi. Bu nechi pul ekan? 16 000. 16 000. Lazımmi? Qancha? Ancha, buni man Nechi pul chaqtiraman. savdosi? 24 000 so'm. 24 000 mi? Mana o'qimag'iz. Birpas menga kelyapti. Ha. Ancha bo'la qo'yib, tovuq turmadi. Ancha qimmatli bor. Har kuni kechqurun ko'rib turaman. Ko'rib tursanmi? Ha, ko'ryapman, ko'ryapman. Har kuni kelyapti. Ha, nima u nima? Shu Yong'oq kimdan? Nechi pul opa? Nechi pul, nechi pul? Ha? Nechi pul? 20 000? Qattikimi? Hamma sizlarnikimi? Mana yong'oq chusta serob. Mana yong'oqchilar. Baliqchini yong'oqlari. Nechi pul dehqon aka yong'oq? Yong'oq 15 000. 15 000 ekan mana. Tanlab olish 15 000 mi? Yo, tanlab olish emas, bir chekada. Ha, bir chekada. Ha, lekin yopishqog'i yo'q. Yopishqog'i yo'q ekan mana. Chustda mana 15 000 yong'oq. Qancha kerak bo'lsa bor. Nomeringiz necha nomer? Yong'oq olasizmi? Yo'qda, olmayman-da. Olmaysizmi? Faqat sotasizmi? Sotaman. Sen olasanmi? Necha pul nomering necha? Nomerim 88lik 120 38. Ha, shunga murojaat qilaverasizlar mana. Mana dehqon aka olmosdan. Nima gap, sizmisiz? Necha pul bu? Yong'oq baho bo'ldimi? Bahomi? Ha, necha pul bermadingiz? 15, 16, 14. Ana 15, 16, 14 ekan mana chusta yong'oq, olmosi yong'og'i mana. Dehqon aka olmosdan mana. Yong'oq serob. Burada mana dehqon. Bu dehqonlar. Shu kishi Akbar akaga o'xshar ekanlar. Rasmga tushyapti. Ahrorbek. Nima oldingiz aka? Yong'oq Nechi pul oldingiz? 15 000. 15 000 ekan mana 15 000. Buchi bu nechi pul sotilmadi? Bu 16,5 000 sotildi. Mana 16,5 000 bo'libdi mana. Kannani yong'og'i mana shu bola toza kannandan mana. Shumir so'nchaku. Mana kelaverasizlar chust mana. YouTube'ga chiqarib yuborma. YouTube. Mana chustda qish fasli manzarani qaranglar. Mana chustda qor mana. Qor. Mana manzara. Mana Risliq opa mana Shokirga salom. Mana ayang soppa sog' yuribdilar. Chustdagi manzara mana qor. Mana Chust shahri природа. Qorni qaranglar. Ey, kamera ketdi. Bug'doy nechi pul? 3800 sotiladi. 3800. Necha? Bloger, bloger. Makkachi makkangiz? Makkamiz mana usti 4000, 4000. mana usti 4200, mana usti 4500 mana. Joy yaxshi. Mana. Joy maqbul. Mana qancha kerak bo'lsa bor, kelaverasizlar. Qotirjon. Assalomu alaykum. Alaykum, salomatman, rahmatim. Ayog'im. Hey, nechi pul makka? 4100 so'm. 4100 so'm. Bug'doychi? 3800 so'm. 3800 so'm. Hammasi 4100 mi akalar? Mana oladi ham, sotadi ham, o. Nomeringni ayt bo'lmasa oladigan bo'lsa. Bodaman olaveraman. Ha, bo'ldi, nomerni ayt, nomerni. Nomerini go. 976 26 76. Mana shunga murojaat qilasizlar. Qancha bug'doy, makka, arpa? Ha. Direktor shimoya Orjinako ko'rsatdi. Mana qorni qaranglar, manzara. Sofurda yurganlar mana chustda qor. Qor yog'yapti mana. Uch ekan opa? Olma 10 mingga 3 kilo. 10 mingga 3 kilo. Chussi bozorida. Mana. Kam bo'lmadi. Mana olma serob. Uch pul ekan? Olmalar 5 ming, 10 ming, 10 mingga 3 kilo. 5 ming, 10 ming, 10 mingga 3 kilo. Uch pul olma? 8 ming ekan. Nima deysiz? Ha. Uzum 3 pul uzum. Uzum 15 ming. 15 ming toifa uzum. Anorchi anor? 35 ming. Anor 35 ming ekan 1 kilosi mana. Haqiqiy anorxon ekan o. Anor Beqayo qayyo. Sen hiç bilmeyiz. Ha? 60 ming ekan. Bunisichi? 50 ming. Bunisichi? 40 ming ekan mana. Chust dehqon bozori. Kelaverasizlar. Nech pul ekan olma, dehqon aka? 6 ming ana, 6 ming mana. Olaveringlar. Qattiq ekanmi? Qaraqo'rg'on tovuqi tagida bo'lgan olmalar. Qurov yegan olmalar. 7 limon nech pul limon opa? Limon kelagami? Ha, kiloga. Nech pul? 30dan beryapman. Bir kilosi 30 mingmi? Ne güzel avval, değil mi? Beyni. Xurmo nech pul ekan xurmo? 5 ming so'm aka. 5 ming ekan, gap yo'q. Bunisi 5 ming. 13 kilo ekan o'sha o'tgan. Oo, kam bo'lmanglar. Qayerda bo'lgan? Qiziltepa.